Tobeinler hayotidan qissalar. 2-chi qism. Haysama ibn Abdurrahmon ibn Abu Sabra. Bu safar dardim juda kuchayib ketdi. Vaqt soatim yetganga o'xshaydi. Baxtimizga umringiz uzoq bo'lsin, otajon. Menga Allohning rahmatini, jannatini so'ranglar. Menga mag'firat so'rab duo qilinglar, bolalarim. Yaxshi amallarni bajaringlar, bolalarim. Allohim sizni mag'firat qilsin, otajon. Sizni kechirsin. Tijoratingizdan xavotir olmang, otajon. Uni men o'zim davom ettiraman. Boshlagan ishlaringiz davom etadi hali. Tijoratim davom etadimi, yo'qmi? Endi menga qizig'i yo'q. Endi undan menga foyda yo'q. Meni birdan bir umidim, haqqimga duo qilib turadigan solih farzandlarim. Muhammad, ha ibn Abdurrahmon, ketdik, yur, kech qolyapmiz. Boya aytish esimdan chiqibdi, otajon. Bir do'stim uzoq safardan qaytibdi. Ko'p yurtlarda bo'libdi. O'shani bugun kutib olamiz. Qayerlarga borganini, u yerlarda nimalarni ko'rganini aytib beradi. Men ketdim, bazimga kech qolib ketmay yana. Bu ukang Muhammad hech o'zgarmas ekanda. Qachon qarasang, mana shunaqa bekorchi ishlar bilan band. O'yin kulgidan bo'shamaydi. Mendan keyin haqqimga duo qilib turadigan solih farzandim sen ekansan. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Shunday qilib, mashhur tobein Haysama ibn Abdurrahmonning otasi vafot etdi. Haysamaga merosdan 200 ming dirham ulush tegdi. Endi u boy odamga aylanib qoldi. Xo'sh, u otasidan qolgan merosni nima qildi ekan? Bu katta boylikni nimaga sarfladi ekan? Ovqating pishdimi? Hozir pishadi, xo'jayin. O'zingiz aytganday, eng zo'r ovqat bo'ldi-da, o'zi ham. Xo'sh, holvachi. Bu holvani yemabsiz, bu dunyoga kelmabsiz, xo'jayin. Lekin... Nima lekin? Nima? Gapirsang-chi. Bularni masalligiga kecha bergan pulingizdan ko'proq ketib qoldi-da. Shunga... Nima bo'pti? Yana qancha kerak bo'lsa aytaver. Qancha kerak yana? 50 dirham bersangiz bo'ldi. 20 dirham ovqatga, 30 dirham men bilan yordamchimga. Rahmat, xo'jayin. 1, 2, 3, 4. Ye, xo'jayin, bu yerda 5 dirham ko'p berilgan. Bu senga mukofot. Olaver. Hamma sen qilgan ovqatni maqtab, qoyil qolib, rahmat aytib yubordi. Siz nonini halollab yeydigan insonsiz. Har qancha faxrlansangiz arziydi. Haysama, kim bor? Ana, mehmonlar ham kelishdi. Ovqat biroz kechikadi shekilli, ha? Men ovqat tayyor bo'lgunicha chiqib ular bilan gaplashib turaman. Ustoz, Haysama juda boy odam-ku. Nega hech unga ko'proq oylik ber demaysiz? Uyalmaysanmi, bolam? Axir bu odam mol dunyosini Alloh roziligi uchun sarflaydi-ku. Men undan ko'proq pul so'rasam, o'sha haqdorlarni rizqini qiygan bo'laman-ku. Bu pulni olishga haqqimiz yo'q. Borishingni qil, chalg'ima. Bunaqa odam kamdan kam uchraydi. Tavba, ukasi Muhammad ibn Abdurrahmon butunlay boshqa odam. Alloh Haysamaga fayz barokat bersin. Islom uchun, musulmonlar uchun doim bor bo'lsin. Har bir ishda mu'min uchun yaxshilik bor. Hatto balo ofatlar ham shunday. Shuning uchun mu'minga hech zarar yetmaydi. Qanday qilib musibat kelsa, mu'minga zarar yetmaydi? Farishtalar, yo Alloh, bu dunyoda mu'min bandangni mahrum qilib, musibatlarga duchor qilasanmi deyishadi. Shunda o'sha musibatga uchragan bandaga beriladigan ajr savoblarni farishtalarga ko'rsatinglar deyiladi.
Farishtalar bu savoblarni ko'rib, "Yo Alloh, bu dunyoda ularga yetgan musibatlar, ular oladigan ajrlar oldida hech narsa emas ekan" deyishadi. So'ng shunday deyishadi: "Yo Alloh, senga kufr keltirganlarga dunyoni berib, ularni balolardan uzoqda qilasanmi?" Shunda Alloh kofirlar qiyomatda oladigan azoblarni farishtalarga ko'rsatinglar deydi. Farishtalar bu azoblarni ko'rib, "Yo Alloh, ularning dunyoda olganlari oxiratda bir pul bo'lib qolar ekan" deyishadi. Mashalloh. Barakalloh. Tasanno. Hoya. Subhanalloh. Xo'jayin, labbay. Kiring. Ovqat tayyor, xo'jayin. Olib kiraymi? Unda nimani kutyapsiz? Olib keling. Mehmonlarni ham rosa qorni ochib ketgandir. Haysama. Ovqatdan ham sizni suhbatingiz shirin bo'lyapti-ku. Qorin ochganini ham bilmayapman. Qorinmas, ruhlarimiz to'yyapti. Iymoningizga, ilmingizga barokat bersin. Shayx Ibrohim Nahaiyning ilmi oldida meni ilmim dengizdan tomchiday gap-ku. Barakalloh Haysama, biz uchun uyushtirgan bu ziyofatingizga, ihsoningizga Alloh ajrlar bersin. Men o'zi qorilarni, fuqaholarni, ahli ilmlarni mana shunday ikrom qilaman deb niyat qilganman. Qani, olinglar. Ovqat sovumasin. Marhamat, olinglar. O'zingiz yemaysizmi, Haysama? Sizlar bemalol. Olaveringlar. Rosa zo'r bo'lgan. Bizga shunday ajoyib ziyofat berib o'zingiz sherik bo'lmaysizmi? Axir bu qanaqasi? Hozir meni uncha ovqat yegim kelmayapti. Buni o'zi sizlar uchun qildirdim-da. Olinglar, qo'limni qaytarmanglar. Taqsir. Sizday odamning qo'lini qaytaramizmi? Bunaqangiz ziyofatni har kuni ham topa olmaymiz. Olinglar. Mol dunyo Haysama ibn Abdurahmon uchun ajr savob topish vositasi edi xolos. Shuning uchun doim molni sarflash uchun birorta savobli ish qidirib yurardi. Uning do'stlari fuqaholar, qorilar va olimlar edi. Ukasi bilan uning yagona farqi ham shu edi. Mana shu akang Haysaman uyimi? Ha, mana shu akamning uyi. Doim ziyofat berar ekan-a? Hozir ham ziyofat bo'layotgandir. Yur, kirib ko'ramiz. Men akamning uyiga ko'p ham kiravermayman. Uni do'stlarini ham uncha yoqtirmayman. Nega? Mazza qilib yeb ichib, hasil mutoyiba qilib o'tirmaysanmi? Voy, unaqa ishlar bizni ziyofatlarda, bizni o'tirishlarda bo'ladi. Akamning ziyofatlari butunlay boshqacha bo'ladi. Menga yoqmaydi. Nimasi boshqacha bo'ladi? Kimlar keladi? Olimlar, faqihlar keladi. Faqat shu ilm, odob, axloq haqida gaplashishadi. Voy bu, men bunaqa o'tirishlarda zerikib uxlab qolay deb o'tiraman. Ketdik unda. O'zimizga o'xshab, o'yin-kulgu qilib, gaplashib o'tiradigan bir og'aynim bor. O'shanikiga boramiz. Alloh ajringizni bersin, Haysama. Baraka toping. Ovqat rostdan ham zo'r bo'pti. Holvaga-ku gap bo'lish mumkin emas. Juda ajoyib ihson bo'ldi. Ham moddiy ham ruhiy oziq oldik. Bir og'iz taklifimga xo'p deb kelganingiz uchun tashakkur, birodarlar. Hali bunaqa ziyofatlarni ko'p qilamiz inshaalloh. Chaqirganingizda labbay deb kelganimizni sababi shuki, faqat sizning ziyofatingizni yeb ichishmas, Allohni zikr qilish majlisi bo'ladi. O'zini zikr qildirib qo'ygan Allohga hamdlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Va alaykum assalom va rahmatulloh va barakotuh. Nima gap, Haysama? Mana buni olib qo'ying, birodar. Nima bu? Pulmi? Birodar, mana shu pulga yaxshi kiyim oling. Musulmon odamni ko'rinishi ham chiroyli bo'lish kerak-da. Odamni xijolat qilmang, Haysama. Eskirib ketganiga aytyapsizmi? Yo'q, eskirgan uchun emas. Men o'zimga ravo ko'rgan narsani sizga ham ravo ko'ryapman, xolos. Menda kiyim ko'p bo'lsa-yu, birodarimni bittagina eski libosi bo'lsa menga tatiydimi? Mana shuni oling-da, yangi kiyim sotib oling. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qo'shnisi och bo'la turib, qorni to'q uxlagan odam haqiqiy mu'min emas deganlar. Qani ayting. Bu gap siz bilan menga tegishli emasmi axir?
siz meni birodarimmisiz? Unda yo'q demay, hadiyamni qabul qiling. Siz haqiqiy do'st, haqiqiy birodar, haqiqiy musulmon insonsiz. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Tashakkur. Yo'q, bu Allohning fazli. Birodarini mushkulini oson qilish uchun imkon berib qo'ygan Allohga hamdlar bo'lsin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohu va barakotuh. Baraka toping. Siz men bilgan eng saxiy insonsiz. Qur'on tilovatidan keyin ular o'zlari taomni xohlab tursalar ham, uni miskinlarga, yetimlarga, asirlarga beradilar. Biz sizlarga faqat Alloh roziligi uchun gina taom beramiz. Buning evaziga sizlardan mukofot yoki tashakkur xohlamaymiz. Biz qo'rqinchli, shiddatli uzun kunda Robbimizdan qo'rqamiz dedilar. Alloh taolo ularni o'sha kunning yomonliklaridan saqladi. Ularga xushro'ylik, xursandchilik ato qildi. Sabr qilganlar uchun ularni bog'roqlar va ipaklar bilan mukofotladi. Buyuk Allohning kalomi haqdir. Sadaqallohul azim. Tinchlikmi? Nima bo'ldi sizlarga? Menga biror gap aytmoqchimisiz? Biror gap bo'ldimi? Tinchlik, Xudoga shukr, hammasi joyida. Bugun do'stingiz Musayyab ibn Rofiyning ayoli farzandlik bo'pti. Hozir eshitib qoldim. Mashalloh, alhamdulillah. Alloh bu farzandni baxtli qilsin. Nega unda tashvishlangandek bo'lib turibsiz? Endi bu chaqaloqqa uning onasiga kim g'amxo'rlik qiladi? Yo Alloh, Musayyab ibn Rofiy safarda edi-ku aytganday. Uyidagilarga tashlab ketgan pullari ham tugagandir. Men biroz qarashib turay desam, hech vaqtim yetmayapti. Bo'ldi onasi, ularga o'zimiz qarab turamiz. Hamma xarajatlarni men o'zim qoplayman. Ularni bu ahvolda tashlab qo'ymaymiz. Barakalloh dadasi, ertaga yoq borib, uni ayolini yo'qlab kelaman. Xotirjam bo'linglar deyman. Xudoga shukr, sog'-salomat ekansiz. Ha. Allohga ming qatla shukr. Bir o'zim ancha qiynalib qoldim. Buning ustiga xo'jayinim safarda bo'lib qoldilar. Endi xavotir olmang. Xo'jayinim aytdilar, xotirjam bo'lishsin, hammasini hal qilamiz dedilar. Voy o'lmasam, keragidan ortiq yordam qilib bo'lgansiz-ku qo'shnijon. Biz hali nima qilibmiz? Eringiz meni qiynalmasin deb xizmatkor yuboribdilar. Hamma ishni o'sha baraka topkor qilib beryapti. Qani u xizmatkor? Axir uyda hech kim yo'q-ku? Ular bozorga ketgandilar. Eringiz rosa ko'p pul ham berib yuboribdilar. Bu xizmatkorni pulini ham o'zlari beribdilar. Eringiz baraka topsinlar ilohim. Og'irimizni yengil qildilar. Ha, buni qarang. Xo'jayinim shuncha savobli ishlarni qiladilar, lekin hech kimga aytmaydilar. Men ham sizdan eshityapman bu gaplarni. Men ham xizmatkordan so'rab zo'rg'a bilib oldim. Bo'lmasa bu ihsonlarni kim qilayotganini ham bilmay o'tirgandim. Allohga hamd bo'lsin. Xo'jayinim pulini eng munosib joyga sarflaydilar doim. Sizga shunday juft halolni ato qilgan Allohga hamd bo'lsin. Bizga qilgan yaxshiliklarining ajrini Alloh ko'paytirib bersin. Buyuk tobe'in Haysama ibn Abdurrahmon butun umrini toat ibodatda, Allohning zikrida o'tkazdilar. U zot Qur'onni har 3 kunda bir xatm qilar edilar. U zotning ibratli hayotlari tillarda doston bo'lib, ifori mushki ambardek chor tarafga yoyilgan. Afsuski, Haysamaning dunyo lazzatlarini Allohning zikridan ustun qo'ygan ukasiga bunday baxt nasib etmadi. Haysama esa o'zi nihoyatda boy bo'lsa ham, meni faqir miskinlar qabristoniga dafn qilinglar deb vasiyat qildilar. Bir umr tavoziyli bo'lib, tavozi bilan vafot etgan Haysamani Alloh rahmatiga olsin. Ikkinchi qism tugadi. Film islom.uz sayti buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Loyiha rahbari Ismoil Muhammad Sodiq. Ijodiy guruh rahbari Qasanxon Yahyo Abdulmajid. Tarjimon Ahror Yahyoyev. Ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamidov. Badiiy muharrir Ozod Munavvar. Filmda
Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf Hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolari tarjimasi kitoblaridan foydalanildi. Dublyajda aktyorlardan Mahmud Ismoilov, Iroda Ahmedova, Ahror Alijonov, Bobur Do'stmatov, Oybek Tohirov, Nuriddin Do'stbekov, Jasur Sharofiddinov, Ixtiyor Otajonov, Jamoliddin Abdujabborov, Mahliyo Xalilova, Zulfiya Begmatova hamda Behzod Muhammadkarimov ovoz berishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazar. Ovoz rejissyorlari Bobur Omonov, Oltinbek Ubaydov. Rejissyor assistenti Muhammad Sodiq Akromov. Video muhandis Bekjon Mahmudov.